Mana qarshi mashina bozordan oq rangdagi Nexia 1 ko'ramiz, tozalaridan 2009 Nexia ko'ramiz, qarshi mashina bozordan Nexia 2. 8 diskalik navoratlari bor. Hani 99 Nexia 1 ga qiziqish do'stlarimiz bo'lsa, 1999 2004 Nexia ko'ramiz, qarshi mashina bozoridan 2004-yilda ishlab chiqarilgan metallik rangdagi 2007-yilda ishlab chiqarilgan qarshi mashina bozoridan metallik rangdagi Nexia 1 ko'ramiz. Nexia 1 ishqibozlari bittadan like bosib. Assalomu alaykum hammaga. YouTube'dagi siz Saroy TV kanalini kuzatyapsiz. Sizlar bilan har doim video Qo'nchbek Xon Nurodov. Mana qarshi mashina bozoridan sizlarga yoqadigan videolar qilib sizlarni xursand qilamiz degan umiddamiz. Demak, ko'p kutib o'tirmaymiz, videomizni boshladik. Bittadan like bosamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. 10 mingdan ham o'tib oldik, nasib bo'lsa, bundan ham ko'payishaylik. Demak, ko'ramiz mashinalarimizni. Bittadan like bosib qo'yamiz. 2009 Nexia ko'ramiz, qarshi mashina bozoridan Nexia 2. 8 diskalik navoratlari bor, hani 2009. Xo'p, sonstrom millarda konditsionerimiz bor. Akkumulyatorimiz yangi turibdi, degan yaxshi, ancha xizmat tez qiladi. Gidrolikamiz bor, metan ustanovka qilingan, faramiz yaxshi turibdi. Mana tumanliklarimiz bor. Balonimiz ozroqgina charchatdi ekan. Mana. Saka diskalik. Xo'p, razmerimiz nechaga? 15lik ekan. Razmer 15. Hozirroq muzika qo'yilgan ekan, xos. Bagajimiz ko'ramiz buni. Shumga qilingan ekan. Oh, ochib bo'lmayaptiki. Xullas, shumga qilingan ekan, yaxshi turibdi ekan. 80 talik metanimiz bor. Mana Nexia 3 larga qo'yiladigan metan. Mana shu metan. Zadnovet kameralarimiz bor. Mashinamiz mana shu tomon. Polni radnoy turibdi mana. Zotskoy. Orqadan ko'rinishi. Saka diskalik 2009 qarshi mashina bozoridan. Mana chiroyli qilingan eshiklarimiz. Xo'p, probegi bilamiz birinchi navbatda, keyin ko'rsataman navoratlarini. Xullas 253215 probegimiz. Xo'p, oxirgi rusumdagi mana bunaqa video registratorimiz bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin, Magicar pulutlarimiz bor, yangi torpedamizni zashniklarini ko'rishlaringiz mumkin, chiroyli turibdi. Sidinalarimiz Lacetti. Lacetti sidinamiz, rolimiz bilmadim nima roli bo'lsa, to'g'ri tushunmayman. Stiplar podyomliklarimiz joyida. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Lacetti sidina. Shunka bor aka? Shunka bor. Podyom stiklar anavlarimiz bor, bakoylarimiz bor, portlarimiz bor. Aka necha pul so'rayapmiz mashina? 55 aka. 55 savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'ldimi aka? Yo'q aka. Qalcha bo'lmadi. Qalcha bo'lmadi. Navoratlarimiz bor. Oxiri to'xtagan joyi necha pulga chiqar ekan aka? 50 beraman aka. 50 millionga mana Nexia olishlaringiz mumkin, navoratlar bilan birga. 50 millionga Lacetti sidinalarimiz bor. Chiroyli qilib minilgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Kalonkalarining udari qo'yilgan ekan. Mana ko'rsatsangiz mumkin. 4 balon qilish kerak bo'ldi. Saroy TV aka. Telefon nomeringizni aytasiz aka? 97lik 687 89. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. 2009. Variantlar bor ekanmi aka? Yo'q-a, variant. Keyingi mashinaga o'tamiz bo'lmasa. Mana qarshi mashina bozoridan oq rangdagi Nexia 1 ko'ramiz. Tozalaridan 2005-yilda ishlab chiqarilibdi ekan. Yilimiz oq rangda Nexia 1. Sonstrom millarda propanga yuradi mashina. Akkumulyatorimiz yaxshi turibdi ekan. Gidrolikamiz bor mashinada. Ko'rishlaringiz mumkin. Paramiz idealni tumankalarimiz bor. Balonni ko'rishlaringiz mumkin, ancha xizmat tez qiladi, yaxshi turibdi balonimiz. Ochilmaydimi aka? Ochilmadi.
açılmadı. Manşada istiga azroq ochilibdi ekan. Nima yebisi? Manşada ham bor ekan. Iltimos qilaman, mashina ko'rib olishlari so'rayman. 211 ming probek. Ana tarbiyadamiz ideal turibdi. Audio tizimlarimiz bor. Iltimos qilaman, yana qaytarib aytaman, ustoz bilan kelib ko'rib olishlari so'rayman. Har xil odam bor. Mana sklopada yonliklarimiz joyida. Salonimiz ko'rsataman, salafan to'qib qo'yilgan. Bir donadan like'laringizni ayamaysiz. Like bosmaganlar bosib qo'yamiz. Shunkamiz bor ekan. Aka kirasgacha. Bitta kirloda bor. Qolgan joy toza, deyapsiz. Nechta pul so'rayapmiz shundayda? 5500 savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'ldimikan? 5000 qilchapti bermadingiz. 5000 tepasida kelishib qoladi. 5000 tepasida kelishib qoladi o'rtoqlar. Mana shunaqa mashina olishlaringiz mumkin 5000 tepasida savdosi kelishib qoladi. Aka telefon nomeringizni bitta aytib yuboringda. 94lik 298 88 89. Mashina nomerlariga bog'lanib olishlaringiz mumkin mashina olaman deydigan do'stlarimiz bo'lsa. Variantlar bor ekan. Yo'q, faqat naqdga. Mana. Faqat naqdga Nexia 1. Ko'rishlaringiz mumkin. Savdosini qilib olasizlar. Demak, keyingi mashinaga o'tamiz. Bir donadan like'laringizni ayamay, kanal yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Mashinamiz propanda yuradi. Buni qaytarib aytaman, tag holatini aytmoqchi. Ko'rsatmadim, mana ochilib degan mashina, yopig'ida bo'ya. Tag idealni turibdi. Mana zapaska balon bor. Damkrat kulch yo'q ekan. Keyingi mashinaga o'tamiz. 99 Nexia 1 ga qiziquvchi do'stlarimiz bo'lsa, 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Nexia 1 ko'ramiz. Nexia 1 imiz 1.5 donish motorda. Motorimiz. Xo'p, mana ko'rishlaringiz mumkin, gidrolikamiz bor, Delcor akkumulyator yashilchasi yonib turibdi ekan, metanimiz bor. Xo'p, metanimiz sonib qilingan aytdim. Faramiz idealda turibdi, yaxshi turibdi ekan, ancha xizmat tez qiladi. Tumankalarimiz bor, balonni ko'rishlaringiz mumkin. Balonimiz ozroq joski balon qo'yilgan ekan. Aka, ochib yuboring. Ochib yuboringmi? Bu yerda. Tonirovka qilingan, вообще rasvos chiqib qopti ekan. Xo'p, metanimiz bor, aytib o'tdim. Tagi idealni turibdi. Bo'l, bo'ldi aka. Aka, kraska qanday ekan? A? Nech pul, nima deysiz? Chaqachqa petna bor. 220 ming probek, halol probek. Ana, yaxshi turibdi aka. Chuqurlarimiz ham, torpedamiz idealni. Balonim, rezinamiz tashlab qo'yilgan, poligimiz qilingan, skrupada yonliklarimiz bor. Chaqachqa petnomiz bor. Nech pul so'rayapmiz aka? 45 savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'ldimi aka? 41 millionga mashina berilmadi. 41 millionga berilmadi. Oxir to'xtagan joyi nech pul ekan? 41 tepasida so'raversin. 41 tepasida kelishib qoladi. Telefon nomeringizni aytasiz. 91lik 562 31 14. Mashina nomerlariga bog'lanib, metallik rangdagi qarshi mashina bozoridan mashinamizni olishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasi aka? Toshkentdan olib kelingan. Toshkentdan olib kelingan, qarshidan hal bo'laveradi. Qarshi mashinasi, xullas. Demak, keyingi mashinaga o'tamiz. Bir donadan like'ingizni ayamaysiz. Kanalingizga bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. 2004 Nexia ko'ramiz qarshi mashina bozoridan.
2004-yil ishlab chiqarilgan metallika rangdagi. Xo'p, motorimiz Donus 1.5 motorda. Akkumulyatorimiz yaxshi turibdi ekan, gidrolikamiz bor, metan ustanovka qilingan, ancha xizmat izi qiladi. Buni ko'rishlaringiz mumkin, idealni turibdi faramiz, tumankalarimiz bor, balon yaxshi holda, ancha xizmat izi qiladi. Balonimiz yaxshi turibdi. Ana tagi. Zapaska balonimiz bor. Ko'ramiz xos. Probek bilamiz. 328 000 probek. Halol bo'lsa agar. Audio sistemalarimiz bor. Torpedamiz idealni turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin, polik rezina qilingan. Stiklopodyomliklarimiz joyida. Hammasi. Shunga qilinmagan mashina. Aka mashina kraskasi? Chaqa chiqa petno bor xullas. Nechi pul so'rayapmiz? 45 so'rayapmiz. 45 savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'ldimikan? Ha? Bermagan narxingiz bo'ldimikan? Yo'q, ertalab bo'lsa yarim soat bo'ldi. Yarim soat bo'ldi-a? Nechi pul bo'lsa chiqadi oxir? Endi oladiganga. Kelishilgan holat. Nechi pul so'rayotdingiz? 45. 45. 40 lay kelishib qoladi. 40 dan sal o'tsa kelishib qoladi. 40 tepasida kelishib qoladi mana. Telefonimizni aytasiz aka? 91lik 225 7111. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. Nexia 1 ishqibozlari uchun. Demak, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishlaringizni so'rayman. Balonlarimiz yangi. Donus 1.5 motorda. Metallarimiz bor. 2007-yilda ishlab chiqarilgan qarshi mashina bozoridan metallik rangdagi Nexia 1 ko'ramiz. Nexia 1 ishqibozlari bittadan like bosib qo'yamiz. Mana 2007-yilda ishlab chiqarilgan Donus 1.5 motorda. Konditsionerlarimiz bor, akkumulyatorimiz yaxshi turibdi ekan, gidrolikamiz bor. Propan ustanovka qilingan, propanimiz bor. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin, yaxshi turibdi. Faralarimiz, tumankalarimiz bor. Balonni ko'rsatishingiz mumkin, ancha xizmat tezlik qilolmaydi, chunki deganda balonimiz charchadi. Balon charchagan. Zapaska balonimiz yaxshi turibdi ekan, 15 lik. Ux, mayli, mayli, indamang aka. Mayli. Mana tagi yaxshi turibdi. Bo'ldi. Orqadan ko'rinishi, ko'rishlaringiz mumkin. Mashina tiniq turibdi. Mashina bo'y almashmagan 100%. Chunki radnoy shunday turadi. 163 000 probek, torpedamiz idealni turibdi. Chiroyli qilib chiqollar to'qib qo'yilgan. Ko'rishlaringiz mumkin, audio sistemalarimiz ishlab turibdi, yaxshisidan qo'yilgan ekan Pioneer. Nechi pul turadi aka mana shu? Bilasizmi? 60. Qaysi? Magnetofon. Magnetofon o'zi 100 dollarga olgan. Ha, shu atrofdagi 1 million. Medicare pulutlarimiz bor. Stiklopodyomliklarimiz bor. Chunki qilinmagan ekan. Aka mashinamiz kraskasichi? Kraska radnoy o'zining chiqarib radnoy tegan. Ha, o'zi tegizmagansiz. Radnoy turibdi. Oxirida necha pul ekan? Necha pul so'rayapmiz? 65 so'rayapmiz. Savdosi bor. 60lar to'g'ri keladi. 60lar to'g'ri keladi. Mana toza Nexia 1 ga qiziquvchi do'stlarimiz bo'lsa, mana qiziqadiganlar bo'lsa, telefon qilamiz. Telefon nomeringizni aytasiz aka? 90lik 722 3685. 3685 bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Nexia 1 ga qiziqadigan do'stlarimiz bo'lsa, jiccha qimmatroq, pastroq so'raysiz, kelishib qoladi 55 lik ham. Bo'lmasa ham telefon qilishlaringiz mumkin. Keyingi mashinaga o'tamiz, bir donadan like. Ko'p kishi aytayapti, nima qimmatroqdan ko'rsatsan, egalar qimmat aytgandan keyin bizada ayb yo'q.